O'tgan videoda karyera qurishdan oldin nima qilish kerakligi, karyera qurishdan oldin nimaga e'tibor berishligi haqida insho o'qib. Bu ikkinchi qism. Shu o'tgan videoni davomi bo'ladi bu. Karyera qurishdan oldin nimaga e'tibor berish kerak? Ya'ni oldin yiqilmaslikni o'rganamiz. Velosiped uchishdan oldin undan yiqilmaslikni, karyera qurishdan oldin karyeramiz barbod bo'lib ketmasligini oldini olish yo'llarini o'qib insho. Bu insho Parallel muhit yopiq Telegram kanalidan olinyapti. Davom etamiz unda. Giyohvand moddalar ichkilikdan ham yomon bo'lsa kerak. Qaysi joyda to'xtadi eslatib o'taman. Charlie Munger aytdi. Kursining nutqi Garvarddagi eng zo'r nutq bo'lganda men uchun shu 3tasini qilsangiz aniq baxtsiz bo'lasiz. Ishingizga kimyoviy moddalar yutish, ichingizga hasad va yomon ko'rish. O'zimdan, ya'ni Charlie yana 4 ta qo'shgan bo'lardim. Mas'uliyatsiz bo'ling, o'rganmang, o'zingizga achinib yuravering, nima qilish haqida maslahat olib, nima qilmaslik haqida maslahat olmang. Ko'pchilik nima qilishim kerak, nima qilsam yaxshi bo'ladi, nima qilsam ko'p pul topaman, nima qilsam tez o'rganaman degan maslahat oladi. Bu teskarisini olish maslahat beradi. Ya'ni nima qilsam yiqilmayman, nima qilsam sog'lig'imga zarar bo'lmaydi, karyeramga va erkinligimga degan savollarni berish bu yerda to'g'ri bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Giyohvand moddalar ichkilikdan ham yomon bo'lsa kerak. Afsus bilan aytaman, maktabidan bizning maktabga aynan shu sabab bilan o'tganlar ham topiladi. Eski maktabida bolalar dars vaqtida tabletka ichib o'tirishiga sog'lom aql uzoq chiday olmaydi. Suv chechak yaralarini yetsangiz o'zidan butun umrlik chandiq qoldiradi. Kasallik nafaqat o'z vaqtida bemorni qiynaydi, tuzalib ketgandan keyin ham xalaqit beradi. Giyohvand moddalar ham shunday. Aqliy qobiliyatlarni tuzatib bo'lmas darajada pasaytirib yuboradi. Hasad haqida gaplashgandik. O'qigandim bu haqida inshoni. Topgan pullarini yeb ichishga sarflab bankrot bo'lganlarni topish qiyin. Kasod bo'lganlar aksari o'zib ketish uchun harakat qilganlaridan bo'ladi. Buffett ham juda hayotiy kuzatuvni aytgandi. Qo'shning o'ta boyib ketayotganini ko'rishdan alamliroq ish bo'lmasa kerak. Qo'shnisini lol qoldirish uchun qanchadan qancha pullar sarflandi. O'tib ketish deganda faqat karyera, ilm tomonlama emas. Bu yerda yaxshi mashina tomini balandroq qilish haqida o'tib ketishlar. Puli bo'lmasa ham yangi iPhone olish, yangi mashina kreditga olish haqida gap ketyapti adashmasam. Hop, yomon ko'rish, dushmanchilik, qasos. Istalgan ikkita mashhurning onlayn janglari yaxshi misol bo'ladi. Bir-biridan qasos olaman deb obro'yini to'kib tashiydi. Bilmaydiki, o'sha vaqtda o'ziniki ham ketayotgan bo'ladi. Yoshlikda kimdir xafa qilgandir, mensimagandir, suv ichingizga yo'q degandir. Bitta qasos olish shart emas. Yaxshi yashash eng katta qasos bo'ladi. Boyib ketish eng zo'r qasos deyishadi. Shunaqa gap bo'lsa kerak. Xo'p, suyanib bo'lmaslik yomon. Bir stulga o'tirib bo'lmasa, uni yo'q deb tasavvur qilsa ham bo'ladi. Suyanib bo'lmaydigan odam ham shunday. Borligi nima, yo'qligi nima. Aytilgan ishni qilmaslik, topshiriqlarni unutish, telefon ko'tarmay yo'q bo'lib qolish. Kim bunday odam bilan ishlaydi? Suyansa bo'ladigan odamlar kam bo'ladi. Undaylarni ko'rgan rahbar hech ham qo'yib yubormaydi. Biz ham kitobimiz suyansa bo'ladigan joy bo'lsin deymiz. Oylik kech qolishi eng katta fojia biz uchun.
Suyansa bo'lish hamma ishni bitirish degani emas. Odam robot emas. Qila olmaydigan ishlarimiz ham to'lib yotibdi. Suyansa bo'lish rost gapirish degani, qila olmaydiganini darrov aytish degani, g'iybat qilmaslik degani, gapi bo'lsa o'ziga yetkazish degani, so'zi-yu dili bir degani. So'zi-yu amallari bir deganisi ham bo'lsa kerak bo'ldi. O'rganmaslik. O'rganish bu o'zgarish. Xatolarimizni toparkanmiz, o'zgarishga majbur bo'lamiz. Men borimcha qabul qilishsin. Bunday deyotgan odamlarga yaxshilab qarang. Ko'pincha hayotda yutqizgan odamlar bo'ladi. Odamlar aksari o'rganishga rozi, ma'lum nuqtagacha. Oyoqqa turib olgach, ego kattalashib ketadi. Men hammasini bilaman deydi. To'q qorin ovqatlanmaganidek, bilaman ham o'rganishning eng katta dushmani bo'ladi. Oldin aytgan bo'lsam ham eslataman. Shu sabab balki Steve Jobsning eng katta maslahati stay foolish edi. O'zgarmagan o'zgarishlarga yutqizib ketaveradi. O'ziga achinish. Odam qachon o'ziga achinadi? Boshqalarni aybdor deb bilganida. Yoshligidagi travma dermidi? Yoshlikdagi travma. Hozir bu avjiga chiqqan. Pulingizni olib, hamma narsaga ota-onangizni aybdor qilib beradigan psixologlar ham bor. Ayblashda bitta muammo bor. Ayb kimda bo'lsa, qaror ham o'shanda bo'ladi. Kaltak yeganida urganini ayblagan yana yeyish mumkin. O'zini ayblagan sport bilan shug'ullanishni boshlashi mumkin. Inversiya. Nima qilish haqida maslahat olib, nimadan qochish haqida maslahat olmaslik. Kimga uylanish haqida maslahat olib, kimga uylanmaslik haqida so'ramaslik. Qaysi ishlarni qilish haqida so'rab, qaysi ishlarni qilmaslik haqida so'ramaslik. Mubashshir Ahmad bitta efirlarida aytgandilar. Otalari Ahmad Muhammad Tursun ro'yxat qilib, 10 ta vatan xoinining ismini yozib ketgan ekanlar. Xoinlar ro'yxatini bilish aynan kim bilan ishlamaslikni bilish degani. Pul bilan ham shunday bo'lsa kerak. Boylik so'ragandan, kambag'allikdan panoh so'ragan afzal. Mashhurlik so'ragandan, sharmandalikdan panoh so'ragan afzal. Sezgan bo'lsangiz, bugungi inshoyimiz aynan shunga bag'ishlangan. Hammamiz taniydigan Franklindan ham ayollar ichkilik, qimor, uzoqroq yur. Muvaffaqiyatga chiqqanlarni aynan shular yiqitadi. O'zimizda ham shunday gap bormidi? Sizlarga bor edi. Sizlarga ayollardan kattaroq fitna qoldirmadim. Bu qismi yigitlarga ko'proq tegishli bo'lsa kerak. Oyoqqa tura boshlagan erkakda yangi sinov paydo bo'ladi. Bu ayollar. Uning endi vaqti ko'proq, puli ko'proq, oson e'tiborga tushadi. Ko'z oldimdan nechta oila nikohdan tashqari munosabat sabab barbod bo'ldi. Yengiltak ayollar ortidan yugurish kompaniyalariga ham zarar olib kela boshladi. 10 yillarda terishdi, 2-3 yilda boy berishdi. 10 yildagi raqam boyligini 2-3 yilda yo'qotdi. Ba'zilar soddalik qilib, yengiltak bo'lsa ham uylanib olsam tarbiya qila olaman deb o'ylaydi. Bir mashhur qori aka shunday qilgandi ham. Qarindoshimiz uyga quda bo'lgani uchun bilaman. 20 yil o'tdiki, tarbiya samara bermadi. Qimordan faqat qimor o'ynatuvchi yutadi. Uzoq muddatda pul ishlash mumkin bo'lganida bu biznesni boshlab o'tirishmasdi. To'g'ridan to'g'ri qimorga hamma ham bormasa kerak. Hozirgi qimorlarning ko'pi shu sabab boshqa narsa ortiga yashirinadi. CSGO kunlik trading. Ayollar sinovi ichmaslik, giyohvandlikdan uzoqroq yurish, suyana oladigan bo'lish, doimo o'rganish, qamalmaslik, o'ziga achinmaslik. Bo'ldimi? Shuni o'zimi oddiy-ku deysiz. Ha, oddiy. Shuning uchun ham qulog'imizdan o'tkazib yuboramiz. Mensimaymiz. Elon Musk ham Marsga raketa uchirishdan avval qo'nishni o'rganib oldi. Marsga borib yonib ketadigan raketadan nima foyda? Har safar yangi yasash kerak bo'ladi. Kasbda muvaffaqiyatli bo'lib, yonib ketganidan nima foyda? Qo'nishni o'rganib olaylik, uchish xavfli bo'lmaydi.
chang'i uchishda avval yiqilishni, ot minishda otni to'xtatishni, velosiped minishda balans ushlash o'rganiladi avval. Shularni o'rganib olsa, tezlik olish xavfli bo'lmay qoladi. Karyeramizda zo'r bo'ldik degani yutuqlarimizni boy bermaymiz degani emas. Shu sababdan ham avval yiqilishdan qochish haqida gaplashdik do'stlar. Mana shu bugungi ikkita qismga bo'lingan inshoyimiz deydi.